Assalamu alaykum hammaga. Mana kechasi bo'lsa otdikchi bo'ldingiz mana. 22 zit ko'rsatyapti menda. Navaram hozir bu joyni keldi deb shu turdilar chaqib chiqdilar kiyib turadi. Men hozir nima gap? Onlayn kirdim. Avvalo hammaga assalomu alaykum. Said Azamxon ukamga esdalik uchun Ravshan Ermatov международный futbol o'yinidan kelgan. Endi qo'limizga tegdi. O'shanda aytilardim, ishonmadim, bugun qo'limga kelib tushdi. Navaramga futbolga qiziqadi, futbolni havas qiladi. Bilmayman, futbolistmi bo'ladi yo hobbisi bo'ladimi? Ana shu to'pda endi hozir boshi osmonga yetadi albatta. Ichkariga kiramiz hozir. Navaralarni qo'yg'at, shu to'pni berish kerak. Hozir qish kelib ham yo'q, sovuq bo'lib qoldi. Qani bormisizlar? Vot, futbolistimman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ну qaray. Смотри, ну читай. Читай. Said Azamxon ukamga esdalik uchun Ravshan Ermatov. А, привет, твой ура. Вот, поздравляйте. Спасибо. Спасибо. Ravshan aka, спасибо. Boshimiz shunaqa osmonga yetdi, baribirda. Вот такая все-таки спортивная звезда, Барбар. Шнака судья у нас была, фахрланамас. И на варанге такой подарок, это и мне подарок. Спасибо вам огромное. Спасибо. Аллах роза был, да. И вот когда-нибудь тебе тоже подарят. Лянчам за мухлама. Там нас мухлама. Хазар енді Абаджан Асамзу тулген күнлериді. Табриклер келдік. Бүгін айлари ужынымыз барады. Yo'q, xotin, faqat ishdan gaplashamiz, aniqlab bir romantika qilmoqchi edik. Obijon sog'ib tug'ilgan kunlar o'rtadan chiqdi, bo'shlardi, yeb qanotchida. Keyin Obijon sog'ib tabrikladik. Mana shunaqa surpriz bo'ldi. Yugurib bermasam bo'lmas edi. Ilohim, hamma xonadonga baxt bo'lsin. Ilohim, sizlar ham bolalaringiz rohatlarini ko'ringlar. Чтобы мечты сбывались. Endi Ravshan Ermatov biz uchun baribir haligi juda ham большая звезда, это наша гордость, гордость нации. Birinchi международный судья. И нам шунақа судьялар ham чықсын қатарымыздан, yulduzlar чықсын. Вот. Хурсан болғанымда жүгіріп келді. Мен оған секен үйге қарап кетемін, мен Мильфарған үйде жоқ. Мана Ravshan Ermatovтан топ келді. Вот. Международный матчтан анаты болған топ. Енді Құдай қаласа, мен ойлаймын, кейінгі футболистлар бұлан қолдарын қойдырып, берерлер Құдай қаласа. Мен де қоя бешім. Вот. Я вас всех люблю, целую. Приятно видеть себя. У Нильфа дома. Вот.